Yangi O'zbekiston. Yangi ruh va falsafa. Yangi energetika. Siyosiy irodaning mahsuli. Bugungi loyihalar bundan 8 yil avval energetika sohasida boshlangan keng ko'lamli islohotlarimizning uzviy davomidir. Yangidan qurilgan tizim. Tubdan yangilangan infratuzilma. Energetika siyosatining yangi impulsi. Biz bu loyihalar orqali nafaqat iqtisodiy o'sishga erishamiz, balki kelajak avlodlarimiz uchun yashil va barqaror O'zbekistonning mustaqil poydevorini yaratamiz. Sohaning shiddatli o'sishi, tarixda bo'lmagan sarmoyalar va misli ko'rilmas natijalar. Biz kelgusi taraqqiyotimizni yashil iqtisodiyot rivojlanishida ko'rmoqdamiz. Bularning barchasi inson qadri uchun. You love your people. You love your country. And your people and your country, they love you, Mr. President. We are ready. Janob prezident, biz qayta tiklanuvchi energiya ulushini 54% ga yetkazish haqidagi orzuyingizni ro'yobga chiqarishga tayyormiz. In Uzbekistan from renewable energy. Biz sizning jamoangiz safida ishtirok etayotganimizdan, eng muhimi, kelajakka qo'yilayotgan qadamlarga hissa qo'shayotganimizdan mamnunmiz. O'zbekiston xalqi energetika infratuzilmasini rivojlantirishda, iqtisodiy va ijtimoiy taraqqiyotda yangi va salmoqli yutuqlarga erishdi. Qayta tiklanuvchi energetika va energiya saqlash tizimlarini joriy etish bo'yicha O'zbekistondek tez harakat qilgan mamlakat yo'q. Haqiqiy islohotlarni amalga oshira oladiganlar bu jasur va qat'iy yetakchilik qobiliyatiga ega insonlardir. 2030-yilda bu yerda bo'lishni juda istardim. Bugün gerçekten tarihi bir olay. Özbekistan'ın Bu haqiqatdan ham tarixiy voqea. O'zbekistonda shamol, quyosh va elektr stansiyalarining qisqa muddatda foydalanishga topshirilishi Prezident Shavkat Mirziyoyev va uning jamoasining katta muvaffaqiyati. Qisqa vaqt ichida juda katta investitsion loyihalar, shunday katta investorlar bozorimizga mana kirib keldi. 30 oy oldin bu yerda ochiq dala edi. Bunday joybar Qoraqalpog'istonda bo'lmagan. Prezidentimizga qoyil qolsak arziydi. Men o'z orzularimda yashayapman va ishlayapman. O'zbekistonni juda yorqin, yangilanuvchi energiya kelajagi kutmoqda. Keyingi hamkorlik va rivojlanish katta imkoniyat yaratdi. Menimcha, bu prezidentingiz tomonidan tashlangan mamlakat uchun ham moliyaviy jihatdan, ham odamlarning farovonligi nuqtai nazaridan juda muhim qadamdir.